Assalomu alaykum. Apparat forumi Sardorbek kanali obunachilari. Mana inshaalloh Xudo xolasa YouTube'da ham o'z faoliyatimizni boshlayapmiz. Manzilni ko'p so'rashadi Instagramdan. Manzilni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, mana uychi istirohat bog'i, ro'parasida mana Javohir oshxona bor. Javohir oshxonasini shunday ro'parasida biz do'konimiz joylashgan. Bu yo'limiz Jidagapi Andijondan chiqib kelishdagi uychi Kalsovoydan 200 metr chiqqanda o'ng qo'lda. Bu tomonimiz bo'lsa uychi sentrdan tushib kelishda, sentrdan bir 700 metr tushganda mana yangi tushgan domni pastidagi binoda joylashgan. Xudo xolasa kelaverasizlar. Hozir do'kondagi tovarlar to'g'risida ham ozgina ma'lumotlarni xudo xolasa berib o'taman. Qo'ldan kelganicha. Hop. Bu yer do'konimiz. Inshaalloh Xudo xolasa qanaqangi xizmatlar kerak bo'lsa bemalol kelaverasizlar. Hop, mana Airsafe firmasini zavodskoy firmaning apparaturasi ham bor. Bundan biz ko'rinish uchun bitta nizi va bitta srednisini yechganmiz. Bu apparatimizda 4.18 dyum nizi, 2.15 dyum driver srednisi va 12 dyum driverlik monitori bor. Undan tashqari 15 talik, 10 talik avtolatorlarimiz, 5 taligi ham bor, zakaz qilib qo'yganmiz, kelib qoladi. Hop, undan tashqari aktivniy mikserlar, stolniy stoykalar, stolniy mikrofonlar va ovoz yozish uchun zvuka karta va naushniklari, kontrollerlar bor. Hop, distansionli mikrofonlarni turli tumandan, 12 dyum dinamiklarimizdan, 15 dyum dinamiklardan, roperlarimizdan, magnetlarimizdan driverlarga, hop, Denikort uslitorlarimiz, ikkinchi va uchinchi versiyalari. Hop, bundan tashqari mana SAR ikkita reverlik va Denikortga o'xshab aktivniy bu ham. Bu mana shu Denikortlar qilgan xizmatni bu ham qiladi. Zato puli arzon. Bu ham shu ikkitadan rever, qo'li va delayi bor va 700 wattdan uslitori bor. Undan tashqari mana shu bu yilgi yaxshi ketgan baquvvat uslitor kerak, ikki kanalli deydiganlarga Allegro Acer 5400 uslitorimizdan va Elektrovoz 9850 TV palasiga qo'ygan 6 kilovatli uslitorlarimizdan ham bor. Hop, undan tashqari JBL original uslitor kerak deydiganlarga buni ishlatganlar o'zi biladi. MP 1100 deydi. Bu 3 kilovatlik uslitor. Quyusi 3 kilovatliklar bilan quvvati bir xil. Agar ishlatganlar bo'lsa, quyusidan ancha aqlli, yaxshi uslitor asli. Elektrovozi qora varianti o'sha 19 minglik, oq varianti 9000 plusi va Martinimizdan ham mavjud. Boyaga aytgan Denikortimizga o'xshagan SAR o'sha aktivniy mikserimizni katta 16 kanalligi. Va undan tashqari SDlarimiz bor. SDlarimizni ham xudo xohlasa yaxshi variantlari 18 dyum, o'sha qizil etiketgalik deydi. 1200 watt yozgan. Asli bu ko'k ramalar bilamiz, pashti hammasi 800 talik. U buni 1700 da yozuvligi ham bo'ladi. O'sha bu orqasidan ochiladi, to'liq 114 admotkalik. Sasimaydi, garantiyaligi. O'sha petaklari ham o'zbekchasiga nos rang deydi, shunaqangi rangda. Qog'ozlari baquvvat, shaybalari ham xudo xolasa zo'r baquvvatidan. Xudo xolasa kimga kerak bo'lsa do'konimizda bor, tashrif buyuraverasizlar. Bundan tashqari mana shu SD'imizni 1000 talik varianti. Buni ham 1.5 1700 yozuvliklari bor, lekin 1000 o'sha 124 admotkalik. Bu ham o'sha sasimaydigan, garantiyali yaxshi variant. Hop, bundan tashqari SAR 3000 talik o'sha DAS firma bilan hamkorlikda chiqarilgan. Bu ham yaxshi dinamik ekan. Bundan hozir mana bitta apparat ham yig'ib qo'ydik. Ishlatib ko'rdik, ishlashlari xudo xolasa bu ham yaxshi dinamik ekan. Rostini aytganda SD800 larning kategoriyasidagi shunaqangi dinamik ekan bu ham. Lekin baquvvatligi magnetlari kattaroq unda. Yaxshi xudo xolasa.
Undan tashqari 1880 modeldagi PD 2000 wattlik dinamigimiz, bu ham o'sha yaxshi variantidan. Bundan juda ko'p sotdik, ishlatganlar o'zi juda yaxshi bilishadi. Va o'sha PD ni 1881 varianti. Buni nizi mana 80 modeliga nisbatan ham yaxshiroq. Bundan ham bor. Nalishnikda xohlasa bemalol tashrif buyurib xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Restoran, to'yxonalarimiz uchun, konsertniy varianti uchun mana temirlik stoykalarimiz, o'sha ustyutor, distansionli mikrofonni bazalari, crossover kontrollerlarni va eng tepasiga pultini qo'yib ishlatish uchun tagida mana g'ildiraklarigacha bor. Bu rekimizni. Bu reklarimizdan ham bor, xudo xolasa. Undan tashqari arzonchiroq 18 dyumliga RCF, JBL va Adel dinamigimizdan ham bor. 15 dyum, 12 dyumlarimizdan 500A, BM Sound, ana shunaqa 22-26 dinamiklarimizdan va undan tashqari Newdom dinamiklarimizdan ham bor. Xudo xolasa bemalol kelib xarid qilib olishingiz mumkin. Arzon varianti va qimmat variantidan ham bor. Hop, undan tashqari bu tomonimizda ham mana kabelli mikrofonlarimizni har xil turdan, signal kabellar, cheres kabellar, mikrofonni gubkalaridan ham bor. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Rabochi, remont bo'lmagan go'zal holatda apparaturamiz ham bor. Bu tomonlarimizda Canon palichkalar, zavodskoy filtrlarimiz, F2, JBL 280 va MP3 3 polosalik filtrimizdan ham bor. SPK'larimizni ham o'sha qimmat yaxshi variantlardan, arzon variantlaridan, emblemalar, admotkalar, xudo xolasa apparaturaga kerakli narsalar, jihozlarimiz barchasidan mavjud va monitor stoykalarimiz ham o'sha originaldan yaxshisidan kelgan. 4ga 1.5, 4ga 2.5 lik o'sha yaxshi kabellarimizdan, mikrofon kabellarimizdan ham bor. Undan tashqari svita muzikalarimiz ham bor. Xudo xolasa kelib bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. Zakaz qilsangiz, zakasiniga qarab ham chaqirtirib beraveramiz. Undan tashqari menga yangi tayyor apparatura kerak deydigan obunachilarimiz uchun yangi tayyor apparatlarimiz ham bor. Undan tashqari yana tayyorlayotganmiz, Divino nizlik holatda ham, ko'rinishda ham qilayotganmiz. Inshaalloh uni ham tayyorlab beramiz. Bu apparaturalarımizda sredniy nizlari almashaveradi, farqi yo'q. Sizlarni zakasiniga qarab turib o'zgartirish imkoniyati bor. Xudo xolasa 15 dyumlik monitorlarimizda ham tayyorlardan, yangilardan bor. Buni biz korpusini yig'ib, ichiga 51 driver solib qo'yganmiz. Dinamigini tanlasangiz shu yer o'zida sraz yig'ib berish sharoiti ham mavjud. Bu tomonimizda pipitrlarimiz, mikrofon stoykalar, klavish stoykalar, tayyor sredniy korpuslar, 12 dyum monitor korpuslar, karaokelar uchun ham, masjidlarimiz uchun ham, undan tashqari to'ylarga ham bemalol ishlatish imkoniyatlari ega. Xo'p, instrumentlarimizdan bu yerda timbal bor, tabla bor va MK812 yonikamiz ham bor. Xudo xolasa bemalol kelishingiz mumkin. Undan tashqari masjidlarimiz uchun bilasizlar, arzonchiroq o'sha голосовой yaxshi bo'lish uchun голосовой kolonkalarni ham yig'ib qo'yganmiz. O'sha 12 dyum T12 200 dan 400 wattgachalik va pisochniy driver pishalkalari bilan qilib, xudo xolasa bundan ham nalishnikda bor. Zakaz qilsangiz, mana hozir xudo xolasa Ramazon yaqin. Kimdirlar masjidlar uchun ehson qilaman, savobi kelib tursin deydigan obunachilarimiz uchun masjidga yaqin insonlarga kelib bemalol 6 tadir, 8 tadir zakaz qilaverasizlar. Inshaalloh qo'limizdan kelganicha ularni ham zakasiniga qarab tayyorlab berishimiz imkoniyati bor. Mana hozir yana monitorlar kelyapti. Boburjon ukammiz. Bu 15 dyum va tuxum pishalkalik monitorimiz. Bundan ham zakasimiz bor edi. Mana hozir Boburjon ukamiz tayyorlabdilar. Xudo xolasa bemalol kelib tashlab yurishingiz mumkin. Buni oldiga ozgina o'zgartirishlar kiritib, mana bunaqangi egmalik qilib, ko'rinishi juda ham chiroyli. Tagiga tayyor stoyka chashkalari uchun teshib qo'yilgan. Chashkalarni qo'yib,
orqalarigacha ulab tayyor qilib qo'yganmiz, pishalkasini qo'yib. Bu yerdan shunda 15 dyuymini tanlansa bo'ldi. 15 dyuymini shunda qotiriladi. Xudo xolasa monitorimiz tayyor hisob. Razmerlari ham, ko'rinishlari ham xudo xolasa juda chiroyli, go'zal holatda. Xudo xolasa agar bundanda boshqacharoq variantlari kerak bo'lsa ham bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Tayyorlab beraveramiz. Bunga ham sharoitimiz bor. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bizni do'konimizning ustalari va mana shu korpuslarni, mana shu apparaturalarni, mana shu dizayneri ustasi desak ham bo'laveradi. Bu yerda mana Boburjon ukamiz mana shu do'konimizni ishlarini mana shu Boburjon ukamiz qiladilar. Xudo xolasa qanaqangi razmerda yashiqlar kerak bo'ladimi yoki ko'rinishlarini o'zgartirish kerak bo'ladimi, bemalol xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelganicha monitor korpuslarimizda ham, undan tashqari apparaturamыздagi sredniy niz korpuslarimizda ham xudo xolasa aytgan razmerlaringizda qilib tayyorlab berish imkoniyati bor. Xudo xolasa bemalol tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Hop, sizlar bilan YouTube'da ham mana xudo xolasa ishimizni boshlab oldik. Bemalol bizni qo'llab, kommentariyada omad deb belgilab, qanaqangi fikrlaringiz bo'lsa, bu apparaturalarimizga, korpuslarimizga yoki do'konimizga qanaqangi bir yaxshi o'zgarish fikrlaringiz bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Qo'ldan kelganicha xudo xolasa harakat qilib rivojlantirishga harakat qilyapmiz. O'zingizlarning hissanglarni qo'shib, bizni ham qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.